hukumat qarori bilan moddiy madaniy merosning ko'chmas mulk obyektlari milliy ro'yxati tasdiqlandi. Hujjatga muvofiq respublika bo'yicha jami 8208 ta moddiy madaniy merosning ko'chmas mulk obyektlari mavjud bo'lib, shundan 4748 tasi arxeologiya yodgorliklari, 2250 tasi arxitektura yodgorliklari, 678 tasi monumental san'at yodgorliklari, 532 tasi esa diqqatga sazovor joylardir. Qaror bilan Madaniyat vaziriga zarurat bo'lganda tegishli buyruq bilan obyektning nomi, davri va manziliga aniqlik kiritish huquqi berildi. Shuningdek, Madaniyat vazirligi asosli zarurat paydo bo'lganida milliy ro'yxatga o'zgartirish va qo'shimcha kiritish to'g'risida hukumatga taklif kiritib boradi. Milliy ro'yxatga kiritilgan obyektlarga tarixiy, badiiy, shuningdek madaniy qimmatliligi tufayli garov hamda ipoteka qo'llanilishi mumkin emas. Xususiy mulk hisoblangan moddiy madaniy merosning ko'chmas mulk obyektlari bundan mustasno.